Xabaringiz bor, 2022-yil 8-iyulda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 377-son qarori tasdiqlangan edi. Joriy yilning 11-avgust kuni Vazirlar Mahkamasining 354-son qarori bilan mazkur qarorga o'zgartirishlar kiritildi. Demak, o'zgartirishlarga ko'ra, yashil va qizil yo'lak tizimi joriy etilgan yo'l patrul xizmati statsionar postlarida harakatlanadigan, sug'urta polisi muddati o'tgan va belgilangan muddatda texnik ko'rikdan o'tmagan transport vositalari endilikda maxsus to'xtash joylariga joylashtirilmasdan yashil yo'lak bo'ylab to'siqsiz harakatlanishiga ruxsat etiladi. Qizil yo'lak qidiruvda bo'lgan, hajm va vazn parametrlarini buzib harakatlangan yoki yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun o'z vaqtida to'lanmagan jarimalari mavjud bo'lgan transport vositalarini harakatlanish shart bo'lgan bo'lakdir. O'zgartirishlardan yana biri vazn va hajm parametrlarini buzib harakatlangan transport vositalari bo'yicha vazn va hajm parametrlari tegishli normaga moslashtirilgandan so'ng ularning harakatini davom ettirishga ruxsat beriladi. Shuningdek, 2023-yil 1-dekabrdan boshlab yashil va qizil yo'lak tamoyili bosqichma-bosqich respublikaning jami 29-ta yo'l patrul xizmati statsionar postlarida joriy etilishi belgilandi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, ushbu o'zgartirishlar sizlarning yo'llarda xavfsiz harakatlanishingizga xizmat qilishini aslo unutmang. Yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Yo'llaringiz xavfsiz va ravon bo'lsin.